O'zbekiston xalqini millatidan qat'iy nazar O'zbekiston Respublikasining fuqarolari tashkil etadi. Demokratik huquq erkinliklar konstitutsiya va qonunlar bilan himoya qilinadi. Davlat o'z faoliyatini inson va jamiyat farovonligini ko'zlab, ijtimoiy adolat va qonuniylik prinsiplari asosida amalga oshiradi. O'zbekiston Respublikasida barcha fuqarolar bir xil huquq va erkinliklarga ega bo'lib, jinsi, irqi, millati, tili, dini, ijtimoiy kelib chiqishi, e'tiqodi, shaxsi va ijtimoiy mavqeidan qat'iy nazar qonun oldida tengdirlar. O'zbekiston Respublikasi o'z hududida ham, uning tashqarisida ham o'z fuqarolarini huquqiy himoya qilish va ularga homiylik ko'rsatishni kafolatlaydi. Konstitutsiya davlatni davlat, millatni millat sifatida dunyoga tanitadigan qonunnoma. U xalqimizning irodasi, ruhiyati, ijtimoiy ongi va madaniyati aks etgan asosiy qonundir. 8-dekabr Konstitutsiya kuni munosabati bilan sizlarni Transport va turizm obyektlarida xavfsizlikni ta'minlash departamenti nomidan chin qalbdan tabriklaymiz.